Obamsi ham bachasi chiqqan joyga kiribdiki. Abo. Hamshira, uydan ham o'tma. O'lanmi? Alo. A kuntansiya bir bera kelin qani bu bachasi. Daraxtdan yiqilan bu o'chayman deb. Tez kelin. Hamsiya, sizda zardolda bosdi. Bachani nima olib chiqding? Man bilmayman. Cho'zilayotgan ekan, sizga telefon qildim keyin. Siz ko'rgan telefon etdim. Yo'q. Ona men go'r qaytib zardolga chiqmaydi. Telefon etdim siz ko'rgan. Salar duch. Alo. Jon, qayerdasan? Dedi yoki yana Darmet hamsiya bilan ikkisi do'chaga chiqqan bizning bacha o'lan odam taga otib beradi cho'zilib mol o'xshab. Tez kel bera. Kel bera Jon. Keldim. Mol qani? Mol emas. Mani bacham dalbo'yib hamsiya bilan do'chaga chiqqan mayib bo'lyapti. Yuri. Ama mol doktormanki. Oxoy. Doktor. O'zi bitta bacham bor. Uni ham zo'rg'a 6 yilda xotin bilan zo'rg'a yashaganman, qiynalib 10 soat peshona terim to'kib. Uni davolan ko'ring. Hozir, hozir. Ruchka nimaga? Ob. Ob 6 oylik bachasi bu. Bu mol emas, Jonpo'lat. Odam bu. O'g'il bacha bu. Neden bacha bo'ladi bunda? Motkasi bo'lmasa bunda. Qiz bacha bo'lmasa. Mana. Ob teshib o'tan. Nima teshib o'tdi? Jonpil, ko'p bo'lganda bachani hushiga keltir, tez bo'l. Hozir. Variant etamiz. Hozir. Jonpil. Ustima to'kib tashlading-ku. Bacha o'rnidan ko'ra. Endi bu tekshirish kerak, havo qolmadi. Man to'kib tekshirasanmi? Havo O'ladi. Havo qolsa Urmang'a. hozir. Allohu akbar. Buni spirtlamaysanmi? Naxuy kerak. Jonpil. O'ziga artiqak mayib etding-ki buni. Ha endi Qanaqa qilding buni? Nima tinchlantiruvchi? O'zi hushidan ketayotgan bo'lsa. Nima tinchlantirib turasan buni? A, turib laqirdab ketmasin deyman, jilliga o'xshab bu. Jonpil, agar bacha bir narsa bo'lsa, chiqqan joyimga tiqaman. Xudo saqlasin deb, o'zi o'lsin deb tuzalsin deb aytyapman buni. Hozir. Bu jo'qqa bo'zaga kelish uchun Misr malikasi Kleopatra buni labidan bo'sa olish kerakdir. Eshak nimasini bilsa bo'ladimi? Nimasi? Dumini. Kleopatrani qayerdan olaman man san hozir? Hozir eshitamiz. Qo'limdan kelganicha harakat etaman, nima qilay bunga? O'zi bo'lib bo'lam bu. Mol doktor bo'lsang ham bir amal qil, davolab ber, jonim jo'ram. Hozir harakat etamiz endi. Urma bachani, o'ladi. O'zi o'lsin deb uratan bo'lsam buni. Yo u yo'li, yo bu yo'li aytishim kerak-da. Jonpi. Qishloqda o'zi bori ham yo'g'i ham sansan. Mola ham odami ham sansan. Jilli degan diploming ham bor a? Rahmat. Faqat bachani nima qilsang qil, davolab ber, hushiga keltirib ber. Bor bilimlarimga suyangan holda bitta Amerikadan olib kelgan suyuqligim bor, tukazalin degan. O'shandan 2 gramm yuboramiz. Hamma joyiga tushib ketadi. Pul qimmat emasmi? Yo'q, uncha emas. $1000 o'xshaydi. O'g'lim uchun, Qo'ysana. o'g'lim uchun. O'shani 4 ta gechini sotaman. Ur. Do'nkaytiring. Ha? Do'nkaytiring, ko'tiga uramiz. Boshladik. Yo, Manga olmayin olib qo'y. O'zi yapti ko'timni. Ko't. Hammasi men nazorat ostida. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Bo'ldi, tugadi. Turishmasan oston. Hamsiya, qo'ying bandalik ekan. Qishloq arom doktorga ishondik. Qo'ying qilaman. O'lib ketavermayman. Xotin bilan 5 minut yana bitta yashayman. 1000 dollar pulim achinaman man, hamsiya. Dilbacım cigi cigi, bana dar bana diye. Dilbacım cigi cigi, bana dar bana diye.